tarafdagi ishlarimiz orqali qamrab olish niyatimiz bor. Men o'z ish faoliyatimdan ortib, jalaqtuq pedagogik bo'lsa, tashkil topgan to'rtta guruhimizda borib, o'zimizni hissamizni qo'shib, faoliyatimizni olib boryapmiz. Bolajonlarimizga hozirdanoq buyuk siymolarimizni tanitib, markazlarimizga ham, masalan, qurish yasash markazimizga ilm-fan markazimizga Abu Aliyevning sinomi rasmlarini olib bolalarga shu bo'yi tanishtirib, maktabga qamrab, maktabgacha ta'limga qamralmagan bolalarni birdaniga qamrab olish qiyin. Qiziqtirishini oshirib, o'zbeklikda o'qigan shu paytgacha ololmagan bilimini qisqa muddatda o'rgatib, maktabga tayyorlash bizning maqsadimiz. Barakallah. Bo'ldi. Bunda yaxshi. Kerak.